Hammaga salom, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan avtotest shablonlarini tushunib ishlash haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Hozirgi biletimiz birinchi bilet, birinchi savol. Qaysi avtomobil uchun bu belgilarning ta'sir oralig'ida to'xtashga ruxsat etiladi? 3:27 to'xtash taqiqlangan belgisi har qanday avtomobillar uchun to'xtash va to'xtatish taqiqlanadi. Faqatgina belgilangan yo'nalishdagi transport vositalari bu yerda odam olish va tushirish uchun to'xtashlari mumkin. Endi belgini tenday qo'shimcha axborot belgisi esa nogironlar mustasno. Demak, bu belgida faqatgina nogiron avtomobil to'xtashi mumkin. Demak, sariq avtomobil to'xtashini ruxsat etiladi. İkinci savol. Qaysi yo'naltirgichlar bo'ylab harakatlanishga ruxsat etiladi? Bu joyda 4 ta yo'naltirgich ko'rsatilgan: A, B, V va G. Demak, belgiga qaraymiz, 4-1-1 buyuruvchi belgi harakatlanish o'g'rig'i. Bu belgini talabi bizga oldimizdan chiqadigan birinchi chorrahadan burilmay to'g'ri harakatlanishimiz kerak. Lekin bu belgimiz o'ng tomondan chiqadigan yondosh hududlara ta'sir qilmaydi. Ya'ni A tomon yondosh hudud bu tarafga kelishimiz mumkin va to'g'ri yetishimiz mumkin ekan. A va G. Uchinchi savol. Tibbiyot qutichasi va o't o'chirgichi bo'lmagan qanday transport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi? Tibbiyot qutichasi va o't o'chirgich M1, M2, M3, N1, M2, N3 barcha transport vositalarida ko'rsatilgan tartibda bo'lishi kerak. Chorrahadan birinchi bo'lib o'tadi. Bu eng ahamiyatli chorraha hisoblanadi. Demak, bu joyda o'ng qo'l qoidasi bo'yicha kimning qaysi haydovchini o'ng qo'l tomoni ochiq bo'lsa, shu birinchi harakatlanadi. Bu joyda yashil avtomobilni o'ng tarafi ochiqligi sababli yashil birinchi harakatlanadi. A, keyin ko'k va qizil avtomobillar ikkinchi, sariq uchinchi harakatlanadi. Demak, chorrahani birinchi bo'lib yashil avtomobil o'tadi. Beşinci savol. Harakatlanish taqiqlangan. Harakatlanish qaysi transport vositalariga taqiqlangan? Bu tartibga soluvchining qo'llari yon tomonga cho'zilgan holatda deyiladi. Bu holatda tartibga soluvchining oldi va orqa tomonidan harakatlanish mumkin emas. Ya'ni oq va yashil avtomobillarga qo'llar uzatilgan tomonlardan esa faqat to'g'riga va o'ngga harakatlanish mumkin. Demak, bu joyda qizil avtomobilimiz to'g'ri harakatlanishi mumkin, sariq avtomobilimiz ham to'g'ri harakatlanib biladi. Ammo bu ko'k avtomobilimiz bu joyda yangi ishorani kutishi kerak. Demak, harakatlanish yashil, ko'k, oq avtomobillarga taqiqlangan. 6-chi savol. Qaysi transport vositasining haydovchisi chorrahadan birinchi bo'lib o'tadi? Bu chorrahamiz svetoforlar bilan tartibga solingan. Avtobus va yengil avtomobil svetofori asosiy yashil rang yonib turibdi. Bu tramvay svetoforida esa qo'shimcha tarmoqni chap tomoni. Demak, bu avtobus va avtomobillar yo'l bergandan keyingina chapa burilishi mumkin. Demak, birinchi bo'lib avtomobil va avtobus harakatlanadi. 7-chi savol. Shu joyda to'xtab turishga ruxsat etiladimi? Bu joyda furgon avtomobilni to'xtab turishiga ruxsat etiladi. Sabab o'rtada 1-3 chizig'i chizib tortilgan va bu tarafdan keladigan avtomobillarga bu mashinamiz xalaqit bermaydi. Bu buyuruvchimiz belgimiz esa bu tomondan chiqqan avtomobillarga faqat o'ng harakatlanishga buyuradi. Ya'ni bu joydan kelib chapa hech kim yetmaydi, shuning uchun bu vaqt bermaydi.
Haydovchi harakatni boshlashidan oldin qanday amallarni bajarish kerak? Harakat boshlanishi xavfsiz bo'lishiga va harakatning boshqa ishtirokchilariga xalaqit bermasligiga ishonch hosil qilish shart. 9-savol. Umurtqa pog'onasining ko'krak sohasi shikastlangan jabrlanuvchini transportda qattiq taxtada orqasi bilan yotgan holda tashish kerak. 10-savol. Bu taniqlilik belgisi bilan belgilanadigan transport vositasi uzunligi yük bilan yoki yüksüz 20 metrdan ortiq bo'lgan transport vositasi ushbu taniqlilik belgisi bilan belgilanishi shart.